Eng birinchi zikr inson uyg'onganda bo'ladi. Uxlab yotuvdi, uyg'ondi, ko'zi ochildi, o'zini demak uyg'onganligini bildi, hayotga qayta yana qaytganini his qildi. Chunki uxlaganda hech narsani bilmay yotgan edi. Agar Alloh xohlamasa, turmay ham qo'yaverar edi. Ko'pchilik yotganidan keyin turmay qolyapti. Ana yarim o'lik bo'lgan odam uyg'ondi, o'ziga keldi, hayotga qaytdi. Ana shu yerda nima deyish mumkin? Boshqalar nima deydi? Xohlagan gapini aytadi. Birov yana ozgina uxlasam bo'lardi deydi. Birov voy kech qolibmanu, falon yerga borishim kerak edi deydi. Yana kimdir choyni kim qaynatadi deyishi mumkin. Nima desa deydi. Lekin mo'min inson, musulmon inson, zokir inson alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana va ilayhin nushur deydi. Ma'nosi, bizni o'ldirganidan keyin qayta tiriltirgan Allohga shukrlar bo'lsin va faqat u zotni o'zigagina yig'ilib borish bor. Ana. Demak, o'lim nima? Uyquni o'lim deb e'tibor qilinyapti. Alloh bizni uxlatib qo'ygan edi. Yarim o'lik holatga keltirib qo'ygan edi. O'zi ushlab turuvdi. Nafas olishimizni ta'minlab turuvdi. Yuragimizni ishlashini, tomirlarimizdan qon oqishini ta'minlab turuvdi. Uzib qo'ysa o'zini ishida edi. Lekin bizni tiriltirishni iroda qildi, tiriltirdi. Shuning uchun u zotga hamd bo'lsin, maqtov bo'lsin. Bizni o'ldirgandan keyin qayta tiriltirdi. Va albatta oxiratda yig'ilib borish ham o'ziga, boshqa hech zotga emas.